Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hammangizning hayit bayramlari muborak bo'lsin, hammani ko'plab bayramlari yetiraversin. Xo'sh, Qo'shko'pir avtosavdodan bugun Damas 2021 yil shot sprefga mashinamiz sotildi. Mashinamiz 100 million so'm olingan edi, 103 million 500 ming so'm berildi. Ichida birinchi nomerlarni ham qilib berdik. Xivaga berildi. Aga, xayrini ko'ring, nasib etgay. Kelaverasizlar, Qo'shko'pir avtosavdodan xizmatlarimiz, Damaslarimiz, mashinalarimiz ko'p.